san'atkorlar kelgan galma-galdan mana aytib beramiz. Assalom deganda ochilar dillar, assalom deganda sanoq bulbullar. Assalom deganda alik aytasiz, ushbu tabrigimizni qabul qilgansiz. Avvalambor assalomu alaykum sinfdoshlar. Bugun 25 yillik mana shunday ajoyib bayramingiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Barcha-barchamizga mana shunday baxtli kunlarimiz nasib aylagan bo'lsin. Sinfdosh erkaklarimiz hamda sinfdosh ayollarimizni mana shu chiroyli baxtli oila sohibalari hamda sohiblarni chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Hozir e'tiborlaringizga chiroyli og'irroq klassik qo'shiqlarimizdan bo'ladi. Undan keyin shuh va chiroyli nafis qo'shiqlarimizni avvalambor go'zal va latofatli mana shu yerda o'tirgan ayollarimiz desak kamlik qiladi, latofatli go'zal xonimlarimiz uchun hamda ajoyib ko'rkam insonlarimiz uchun baxsh etib qolamiz. Thank you.
Yes.
Thank you.
Rahmat qo'shiqlarimiz yoqdan bo'lsa bitta qarsak chalib qo'yasizlar. Salomat bo'linglar. Sababi o'sha o'tganlarni eslardingiz sinfdoshlarimizga.
yo'llar jannatdan bo'lsin. Va har doim ham bir-birimizni sog'inib yashaylik. Ko'ngil ko'ngildan suv ichadi deydi. Mehr oqibatlar hech qachon yo'qolmasin. Azizlar davramizga bizni sinf rahbarimiz, ajoyib fidokor ustozimiz Firuzopa Avizova tashrif buyurdilar. Hozir darsxonalarni Firuzopadan so'rab qolsam, marhamat ustoz. Ustozlarimizni doim sog'inib yashaymiz, o'shaning uchun. Ustozlarim, hamkasblarim, aziz o'quvchilarim. Juda ham xursand bo'ldim. Mana 25 yil o'tdi. 25 yil orqaga qaytardinglar odamni. O'sha 25 yil ilgaridagi maktab davrimiz, o'qituvchilik faoliyatimiz esimga tushdi. Rahmat avvalo tashkilotchilarga. Nima deyishga ham hayronman. Mana shu bir yil shu maktab davrida bergan saboqlarimiz, bergan darslarimiz mana bu hayotda o'z o'rinlarimizni topishlarimizga ozgina bo'lsa ham turtki bo'lgan bo'lsa yoki hozirgi til bilan aytganday motivatsiya bergan bo'lsa juda ham xursandman. Men ishonamanki, sizlar hammalaringiz hayotda o'z o'rinlaringizni topgansizlar. Chunki sizlarda intiluvchan, sizlarda bilimga ishtiyoqli, harakatchan o'quvchilar har doim uchramaydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ishlaringizga omad, hayotiy baxt, xotirjamlik. Keyin dunyodagi jamiki yaxshi tilaklar, istaklar hech qachon sizlarni tark etmasin. Rahmat. Yana shu 25 yildan keyin ham hozir kumush to'y deydi-da, 25 yil kumush to'y deydilar. 25 yildan keyin mana oltin to'ylaringizga ham mana shunday hammalaringiz jamiljam ishtirok etishlaringiz nasib qilsin. Orada ketib qolgan sinfdoshlarimiz, o'quvchilarimizni Alloh oxiratlarini obod qilsin, joylarini jannatdan qilsin. Hammalarimiz faqat yaxshi kunlarda uchrashaylik. To'ylar, to'ylarga mana shunday yaxshi bayram, mana shunday tadbirlarga taklif qilsanglar, iloji boricha kelishga harakat qilamiz. Judayam xursand bo'ldim. Xullas, mana shu judayam xursand bo'ldim sizlardan. Rahmat tashkilotchilarga ham, sizlarga ham, hammalaringizga rahmat. Ustoz rahmat, tashrifingiz uchun tashakkur bildiramiz. Sabog'ingiz samosiga ergashtirar, charog'ingiz ziyosiga ergashtirar. Hikmatingiz dilni dilga tutashtirar, niyati nur kamronim siz muallimlarim, kamtarim siz, osmonim siz muallimlarim. Salomat bo'linglar yana bir bor. Azizlar, men o'quvchilarimizni, sinfdoshlarimizni davraga taklif qilgan bo'lardim. Hammamiz agar tanovul qilgan bo'lsak, davramizga, badiiy sahnamizga hammamiz chiqamiz. Qizlar, yigitlar, marhamat. Nevara demeli okulumuzda 18'e gidiyoruz. Ya ben nevara. Sadık. Sadık bu. Canış bilek oy. Sadık. Sadık. Yeah.
boshlab degan paytda qog'ozga o'zingizni tavallud sanangizni yozasiz. Yerga hamma narsa bo'lsa, sanangizni yozasiz, stikerni sharning ichiga solasiz va shirasiz. To'xtay degan paytda to'xtaladi. Endi bog'laysiz, sharni bog'laysiz. Faqat tug'ilgan kun sanasini yozing tamam. Tug'ilgan
Thank you.
Gitmeyler, sahneden,
Sure, I'm gonna make it.
Yeah.
3 farzandım var. Kattası İgizek, Hasan Kusar, Kunotya, ya Hasan Zuhra. Bunu siz de kadar Hasan Zuhra, 16 yaşa girgen. Kişkinamız 5 yaş. Karaganda 100 yaşa girgen. Bol, şu, iyi. Ama sen de şimdi gibi. Ben ya bana bağırıp ya. Hiç kim bağırmagan. Bana ustazım bağırın. Tüyüge etsin. Ya Camşit, yine Camşit. Camşit bile bağırdı ki bunlar. Bu bağırmasın. Ben ki haydiyle kutlarım. Kavrasın başlarında. Ya tüyümde kavur bağırgan. Camşit bağırmaz. Kızladan. Kızladan. Namla var başla gelsin. Başla. Hiç de bağırsın. Hiç de 14-nji yili Qashqadaryodan Buxoroga sharifga turmushga chiqdi. Hozirgi kunda o'g'ilcham bor. Alisher aytganlardek, baxtli oilalardan bittasimiz. Hammaga nasib qilsin, farzandlar, nabiralar baxtini, kamolini ko'rish aslida insonni hayotdagi mazmuni ham, ma'nosi ham farzand, nabiralar bo'ladi. Hammalaringiz niyatlaringiz, istaklaringiz bajarilishi uchun dildan tilayman. Seni bitirdik. Taqdir taqozosiga o'qishga kira olmadim. Shunday bo'lib qoldi. Keyin to'xtamadim-da, texnikumga zavodga o'qishga kirib, birdaniga o'qituvchi bo'ldim. 82 bitirib ketdi, 83 bitirib ketdi, 84 bitirib ketdi. Boshlab o'qitdim Qomlonda. Keyin o'qituvchi
boshqa ishlarga o'tib ketdim. Kompyuter sozlash, nimaki yangilik bo'lsa, o'rik texnika, yangilik sohaga qarab qolaverdim. Ham bir yo'la o'qituvchilik qilaverdim, keyin axborot texnologiyalarini o'qidim universitetda. Lekin universitet nodavlat bo'lib chiqib qoldi. Xullas, oilani bo'ldik. 3 farzandim bor, 2 o'g'il, 1 qizim. 2 kundan keyin nasib bo'lsa o'g'lim universitetga ekzamenga kiradi. Kirib bo'lsa, nasib bo'lsa hamma sinfdoshlarini yana serakatlar o'qitamiz. Chaqiramiz, birga davra qilamiz, o'tiramiz degan niyatlarim bor. Shuncha aytayapman, nomerda bo'lsin. Hammalaring yana ham aqlroq bo'linglar. Aqlroq bo'linglar, men ham bo'lay deb yozgansan. Endi bir marta daje kinasan bo'lmadi. Nima deymiz? Nima deymiz? Hammalaringga sog'lik salomatlik tilayman. Bordi keldi bu doimo nima qilaveray? Olinglar. Zavuşlu okuşa girip, maktabda İspanyol'un 24 yılda beri olup oraman. Oyla deyman. İki nafar farzan var. Agas kutuman, hoca karanda gün ikinci mümürtten maktabda. Aha, albasa da. 2005 yıl turmuşka çıktım. İki nafar farzan var. Bir oğlum, bir kızım var. Nasıl olsa iki gün önce man farzandım. Ama bir oğlukların masasını okuşa kapıştırdı. Bir okum sırada ular oliy ma'lumotli bo'lishini chin dildan Allohdan so'rayman. Sizlarni ham hammalaringizga omad tilayman. Albatta farzandlar, nabiralar kamolini ko'rishdan hech qachon charchamanglar. Bizga ta'lim bergan mana shu aziz ustozlarimizga mingdan ming tashakkur aytaman. Boshim yerga tekkuncha ta'zimda Mavlonjon. Avvalambor mana shunday o'rnimiz, o'rtamizdagi mehr oqibat ayamiz. Hammamiz Malohat tushdi o'sha. Malohat kelsa kerak desam, o'zimiz ishimiz. Biz o'sha paytda avvaldan iqtisodga kirganmiz, keyin pedagogika mavzusiga o'tganmiz. Ishlarga demasa topshirdim, haqiqatan sinovdan. Sinovdan topshirdim, 2 yil mandatdan qaytdim. Mandatga borguncha ishlas o'zi bo'lmaydi. Ishlar qushqa turadi, kerak boshqa kerak. Tomozak bo'ldi, keyin viza bo'ldi, test bo'ldi, mandat bo'ldi. Xullas kelam bo'lmadi keyin 2001 yil harbiy xizmatga O'zbekiston operatsiyalarini boshqarish maxsus VARS degan xizmat armiyasida xizmat qildim. 2001 yil Sarosiyo bo'lgan tumanlarda qonli janglar bo'ldi. Vahobiylar tomonidan. Men bu sanoat angarida bo'ldim. Faqatdan Allohga shukr. Mana shu jonni asraganim, mana bu kunga yetkazganim Allohga shukr. O'sha paytlarda men to'g'ri gapda umidim o'zi bo'lardi-da. Men boyna sinfdoshlarimga doim aytib kelaman. Alloh peshona yozsa hamma narsa bo'ladi. Uni bitirib keldim. Allohga shukr, mag'rurlarni aytaman-da. Haqiqatan jasorat medali. Jasorat medali. Sobiq prezidentimiz Islom Karimov qo'lidan jasorat medali oldi. Buyuk xizmatlari uchun. Haqiqatan endi bu til bilan gapirish ojizda bu narsa. Xalq biladi, boshqa biladi. Vatanimiz uchun xizmat qildi. Undan keyin yuridik texnikumga zavodga kirdim. 2003 yilda ichki ishlarda ish faoliyatimni boshladim. Xullas kelib, keyin 2006 yilda yo'l harakati xavfsizligi xodimi sifatida mana o'sha narsaga shu taklif qildi. Shu narsaga o'tdim ishga. O'shandan beri mana hozir kunda Allohga shukr. 2004 yilda o'qimoqchi edim avtozavodga. O'zim yo'nalishim bo'yicha o'qiy olmadim. Keyin 2018 yil Zavshenskda o'sha nima bo'ldi shu? Sayda bo'ldi keyin. O'sha ruxsat berdi.
birinchi prezidentimiz tomonidan 2018-yilda kirdi. Toshkent shahar avtomobil yo'llari institutini zavod bitirdim. 5 yil. Qolgan kishilar kelib, Muborak tumaniga ochanlik aytdim. Dehqonobod tumaniga bo'lib, hozirgi kunda ish faoliyati viloyat yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasida maxsus red guruhini bosh komandir lavozimida doimam yaxshi kunda yaxshi kun bo'ldi. 2005-yil uylandim. Allohga shukr. Katta o'g'lim 2006-yil bir yil oldin o'qishga qo'ydim. Birinchi sinfda. 6 sinfdan gimnaziya jo'natdim Toshkent shahriga. 9-da bitirdi. Yurdiskinni ish berdagi nima? Akademiyasini o'qidim. Hozir kunda birinchi kursda jinoiy fakultetini birinchi kursini bitirdim. Katta o'g'lim. Ikkinchi o'g'lim o'zim sohamdan ketyapti. Mana bu o'zimizda mana har bir viloyatda tashkil qilindi. Ikkinchi vaqtda akademik lise. Mana shu birinchi kursni bitirdim. Hammalarni ko'ring. Hammalaringni o'g'illaringizni oliy ma'lumot bo'lsin. Faxrlaninglar. Qara bo'lsa edi ham, qara qolib ketsa ham, narsa qilsa ham, Sherzod, hali sindor, man narsa shunday qildim man desanglar. Tanimasa bizga gruppa bo'lsinlar, gruppa yana qolib. Yana boshqa qo'llaymiz. Yo'q, hozir endi ikki navbat lobarga. bittasi 2007 yilda tug'ilgan. Sherzod aytganda hozirgi ichki ishlar akademik litseyda birinchi kursini tugatdi. Ikkinchisi hali 8 sinfga o'qiydi. 3 yil. Xudo xolasa u ham. O'zim hozir toza havo. Bulgariyaga ketaman xudo xolasa sentyabrga. Ha, qudratdan. Boshqa soha ishlayapmiz.
faoliyatimiz o'sha yerda bo'lyapti. Boshqa soha oilamiz, uchta qizimiz bor. Hozir qachonlarda yashayapmiz. Ishli sog'lik xotirjamlik tilayman. Bugungi kunga taklif qilganlaring uchun, shu kunni rejalashtirib tashkillashtirganlaring uchun avvalo hammaga rahmat. Keyin tashkilotchilarga rahmat. Salom. Tak, men o'zimga bilsam, 2099 kirib 2003 tugatdim ximiya fakultetini. Undan keyin Nurpuls Nurmamun degan domlamiz bo'lardilar, rektor. Dekan. Dekanimiz taklif qildilar ishga. Butun respublika bo'yicha ximiya yer analizini qilib, vazirga topshirish kerak edi. Afsuski qiz bo'lib olganim uchun qo'lman. Rosa meni iltimos qildilar. Keyin kim kompleks ochib qoldimiz Dehqonobodga. Unga ham taklif qilishdi, hujjatlarim olib ketishdi. Yana shu problema, yana qaytdim. Shu bilan maymun o'qishga ishga ketdim. 30 soat dars bilan o'sha qishlarim 15 yil. Shariatga to'g'ri kelmaydigan tomonlari bor edi. 3 kunlik yo'l yurish kerak, tomon ham bor chiqish kerak. Shunaqa tomonlari bor edi, chunki rad qilganman-da. Bor omadlar kelgan, Allohga shukr, Allohga hamd bo'lsa. Lekin boshqa kechman, men hech ham nimalardan qo'rqmayman. Noroziman. Naqarot o'sha Qur'on o'rgandim, o'qiyapman, tarjimasini o'rganyapman hozir. Ilm yo'lida hali to'xtaganim yo'q. Lekin 2022-dagi og'ir kasal bo'lib qoldim, shu uchun hozir atstavkadaman. Toza havo direktorimiz hozir jassim bilan birga. 99-yi yilda qaldik, keyin Toshkentga o'qishga kirdik. Oliy ta'limdan keyin sog'liq sohasidamiz 20 yildan beri 10 yil kasb tumanida ishladim, keyin respublikada. Shundan beri orada kasb qildim, sog'liq sohasida boshlab ishladim, keyin hozir yana respublikadaman, sog'liq qo'mitasida. Lekin doim aytaman, shu litseyda o'qiganimdan, laqalarimdan, shu sizlarga o'xshagan yaqinlar bilan, sinfdoshlar bilan, liderlar bilan birga o'qiganligimdan faxr qilaman. Men faqat bu guruhda emas, bizdan bir yil oldin o'qigan guruhdaman, aloqadaman. Ular ham shunaqa yaxshi taraflarini olamiz. Doim litseyimiz birinchi bo'lsin. Farzandlarimdan 3 qiz, bir o'g'lim bor. Qizim Xudo xolosa AITSga topshirmoqchi. Dada 8.5 ball olaman deyapti. Hammalaringizni yutuqlaringizni kuzatib boraman sizdan, boshqadan degandek, komandadan. Hammalaringiz muvaffaqiyatlaringizdan xursandman. Mavlaqalarimizga ming rahmat. Faqat ilmda izlanishdan charchamaylik, yutuqlardan, muvaffaqiyatlardan har birimizni tabriklab qo'yaverik. Rahmat. Samay 25 yilga qatnashganidan nasib qilganidan. Men oilamdan 4 nafar farzandim bor. Hozirda Toshkent shahrida yashaymiz. Katta o'g'lim yaqinda Finlandiyaga ketdi o'qish bo'yicha. Hozirda boshqa shahrida mikrobiolog professorlikda bolalar maslahat markazida mas'ulda ishlayman. Kerak ekan. Jorj Vashington Amerika. Assalomu alaykum yana bir bor hammaga. Sinfdoshlar, litseydoshlar, hammalaringizni ko'rganimdan xursandman. Men hozirda 2 qiz, 1 o'g'il otasiman. Hamma qatori baxtli bo'lganlar bittasi. Rahmat hammalarga. Alloh e'tibor beringlar. Ma gapimga e'tibor bering. Hammalarga yana bir bor assalomu alaykum. Hurmatli sinfdoshlar, mana shu kungi mana kimdir tolmagan bo'lishi mumkin, jam chiqib tolmadi. Yana kimdir ana sovuq tolmadi. Yoshda hali 18 yoshda bo'ladi. Ham
maza qildik, yurmaganlarni shukr qildik, yaxshi bo'ldi. Men o'zim hozir Qarshi tuman maktabgacha ta'lim 21 davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti musiqa rahbari bo'lib ishlayman. Ko'p o'ynaganman, bilgandirsizlar, muzikantman. Nima, ikkita qizim bor, Xudoga shukr. Bitta qizim turmushga chiqarganman, nevaraliman. Ikkinchi qizim Buxoro davlat pedagogika institutida 2-chi kursda Qamronda 1000 dollar oladigan, 1000 dollar oladigan. Dollardan ko'proq. 1000 dan ko'p, ha? 1000 dan ko'p. 1000 dollar ochiq. Halol bo'lsin. Sertifikati bor ayatsdan. Ayatsdan havasimiz keladigan, gapirsin. Eng zo'r kadr. Mana bugun chiroyli o'tish vaqti bo'lib turibmiz. Har doim hammamizga mana shunday chiroyli dasturxonlarda o'tirish nasib qilsin. Faqat bir-birimizning yaxshi kunlarimizda borish va farzandlarimizning kelgusida faqat yaxshi kunlarni ko'rish nasib qilsin. Shu fursatdan foydalanib, men o'zimizning litseyda o'qigan o'quvchilarimizga ham kattadan katta rahmat aytib qolmoqchiman. Shukrlar kelishimizga ularning sinfdosh bitta iltimos, ingliz tilida yaxshi faqat ta'limga talabchilar hammamiz. Va amerikancha o'rganib qo'ysa qanaqa ingliz gapirsa, sinfdoshim bor. Alisher farzandi. Farzandi? Ustozim Sayyid Domirov. Farzandi, men faxrlanaman. Inglizcha bir gapirib tashlasam, juda tushunmaymiz. Bitta jahon jo'xorani eshitib bo'lmadim lekin. Ey, afg'onam tushunmaydi, yarmalar gapiradi. Tushunmaymiz. So today is a great day. I congratulate all of you. I wish you good luck and in the future I wish you good luck and all the best. Maşallah Arşen aytib kerak bu oqshom. Maktabimizda, tumanimizda, tumanda Dilafruz o'qigan. Bolalarimiz zamira nechta? Yo'q, men bitta Dilafruz. Yo'q, bor, bor, bor. Bor deganligim, sochchilarga hozir mana ta'limni rivojlantirish masalasida sochchi qo'shimcha berilgan 10 million 1000 dollardan ortiq maosh oldi. Rahmat. Afsuski o'xshab bo'lmagan degan farzandlar o'ynadiman. Marjon farzandlar bo'lyapti. Ha, shu o'sha. Yayli o'g'il bo'lib chiqdi. Qarshi nasib. Yashang, lavat, baxt kamolni ko'ring. Avvalo mana shu xalqlar shu 25 yillik turish bilan tabriklaymiz. Doimiy ravishga bo'lsa, o'zim pedagogik tugatganim bilan lekin iqtisod moliya yo'nalish bo'yicha o'qishga kirganman. 2005 yil bakalavr tugatdim, 2007 yil magistratura. Keyin hozir bir nafar farzandim bor, qizim bor, maktab tugatdi, ettidan keyin imtihon o'zbek filologiyasi esa topshirgan. Hozir danni moment komlanda ishlayman bayon. Assalomu alaykum. Sizlarga mana shunday juda chiroyli, ajoyib davlat tashkil qilganlar uchun ming marta rahmat sizlarga. Chunki buni tashkillashtirish o'zi bo'lmaydi.
juda katta bir mehnat yotadi zaminida. Ilohim farzandlaringiz rohatini ko'ringlar hammalaring. Yaxshi kunlaringda yaxshi kunlaringiz guvohi bo'laylik doim. Safimiz hech qachon qisqarmasin. Kengaysin, kengaysin safimiz qisqarmasin. O'tirgan o'rningizni yo'qotmaysiz. Mehr oqibat ko'tarilmasin. Hammamiz xonadonda dasturxon eniga, bo'yiga kengayaylik. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Sog' bo'laylik, salomat bo'laylik. Va yuqorida aytdim, shu litseyda tugatganimdan keyin Qarshi davlat universitetida biologiya fakultetida mana Galxar bilan, Mavjuda bilan birga o'qidim, kursdoshlarim bilan birga. Keyin bu sohani tugatganimdan keyin mana shu litseyimizda ota-onalar bilasiz, 19 yil faoliyat olib bordim, biologiya fani o'qituvchisi bo'lib ishladim. Men kimnidir kimlarnidir o'qitgandirman, lekin bu ustozlik juda ham bir sharafli kasb deb o'ylayman. Shu tomonda Hamidov zamonlarining bir so'zlari esimga tushdi. Domla doim bizga darsga kirganlarda fizika o'qituvchimiz bo'lganlar. Ana bilsa shaxslar, ma'lumotlar aytadilar. Kim bo'lasan? Vrach bo'lamiz desang, yo'q, to'xta, vrach bo'lma. Vrach bo'lib, chala savod bo'lsang, insonlar o'la boshlaydi. Ha, bu o'ldirdi, odam o'ldirdi, endi bunga bo'lmaymiz, chala savod bilimsiz deb aytadi. Lekin o'qituvchi bo'lib chala savod bo'lsang, bu jamiyat bo'ladi deb aytadilar domlalar. Shuning uchun bu ustozlik kasbi juda ham men uchun sharafli kasb deb o'ylayman. Hozirgi kunda yana shu pedagoglik sohasida ishimni amalga oshirib boryapman. 3-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida direktor lavozimida ishlayapman. Jamiyatda shirkat shakar bolajonlarni tarbiyalaymiz, ta'lim tarbiya berib boryapman. Bu kasbimdan juda ham faxrlanaman. Oilaliman, 3 nafar qiz farzandim bor, nasibi samara qizim. Dushanba kuni imtihon topshiradi. Alloh har bir farzandlarimizni omadini bersin. Yaxshi pedagog, yaxshi mutaxassislar bo'lib chiqsin. Yaxshi kunlarda, yaxshi davrlarda uchrashishlik nasib bo'lsa, ilohim hammamizga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammalaring. Xizmatlaringizga rozi bo'linglar, yigitlarimiz. YouTube'ni eshitib sinfdoshlarim, avvalo mana shu to'da bo'lganda boya Jasur bilan eshitardik biz. O'zi buni paydo bo'lishi Jasurda Toshkentga borishi yo'q, Toshkentda men bilan ko'rishib Alisherni, Jahonni, Jamshidni qidirganmiz. Bitta kafeda o'tirganimizda o'sha kunlarda guruhga tashkil qilish boshlandi. Shundan keyin hamma bir-biriga qarshi mana shu kunga yetib keldik. Va o'ylaymanki, bu o'tirish yomon bo'lmadi tashkilotchilarga. Jon bo'yicha klip ko'rsatgan har bir kishiga rahmat. Shuncha vaqtini ayamay kelgan ustozlarga rahmat. O'zim xabaringiz bor, litseyda tugatgandan keyin universitetga kirganmiz, bakalavr, magistratura, keyin yana ishjon universiteti moliya institutiga kirganmiz, undan keyin yana ishdan qochib prezidentska akademiyaga kirganman. Hozir tashqi mehnat migratsiya agentligida ishlayman. Oilaliman, bir nafar xotinim, to'rt nafar farzandim. Uchta farzandim. Yaxshi xabarlarni eshitib bir-birimizni tabriklayotgan bo'lib yurishamiz. Yana bir bor hammalarga rahmat. Juda xursandman. Mana Jahon, Rajab Jahon kirdi. Mana qancha bo'ldi? Gapirsa. Hammalaringizga xursandchilik bilan ko'yib qo'yishni xohlayman. Yana yaxshi kunlar kutib yashab qolmayman. Qani shu tanbatda shu kun. Bu yerda.
Albasadan. Albasadan. Jamol. Biz qana albasadan. Jamol. Olganlarni deyapti. Biz faqat bittasini o'rganmasak, ya hammamiz. Albas, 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 albas,
Do'stlar, Gap boshqacha. Biz xursandmiz. Mana o'zim o'ylamadim. Bizga o'g'lim va ikkita qizim bor. O'g'lim Allohga shukr. Litsey, mana kollejga yetdi. O'qiyman degan imkoniyatni to'layamiz. Bo'lmasa ham hamma o'zini ishini qo'yaveradi. O'qiydi. Hammani ishiga omad, rivoj. Ana shunday uchrashuv tadbiri tashkil qilganlarga rahmat. Hammamiz sog'-salomat bo'laylik. Yaxshi kunlar bo'lsin, yaxshi kunlarda uchrashaylik. Hamma islomat. Hozir, o'zing gap. Toshkentda yashaydi. Dokumentlarni bitta qoldirdim-da. ZAGS'da bitta, farzandim ikkita. Yaqinda, yaqin kunlarda ikkinchisi ko'payadi. Jamol, mayli deb aytdim, tamom, hamma biladi. Hayır, jamol qanday? Jamol pastda. Qayerga ketadi? Bolalar. Bolalar uyga ketdi. Bu oqlarni. Avvalambor hammalarga katarib qo'yib borishim. Mana shunday yaxshi kunlarda turaq chiqardi, shamol kelasi bo'lsin. Hammalaringizga oilaviy hayotlaringizda, ishlaringizda bundan ham yuqori martabaga erishinglar. Sizlarning yaxshi kunlaringiz, yutuqlaringiz bo'lsin. Bizlar doimo quvonib yuramiz. Doimo sog'-salomat. O'tirgan o'rganimiz bo'lsin. Sog'-salomat deb yetkazing. Rahmat. Ustozlarimiz duosi bilan har birimizning tilagimiz osmon qadar bo'ldi. Hammamizning orzularimiz samimiy, chin dildan bo'ldi. Bugun boshlangan yaxshi tilaklar ro'yobi, xudo xolasa, mana aytilganidek 30 yillik, 35 yillik qolaversa, har yilda, har oyda imkon qadar bir-birimiz bilan ko'rishib, yaqinlar, do'stlar diydorlashsin, kimdir bemor bo'lib qolar, kimdir kasal bo'lib qolar yoki qandaydir bir yordamga muhtoj bo'lib qolar. Aslida ana shu do'stlarni, sinfdoshlarni uchrashuvi kimdir, kimningdir bir og'iz gapi bilan bo'lib ketishi mumkin-da. O'sha uchun ham men o'ylaymanki, bir-birimizdan mehrimizni, oqibatimizni tarix tutmaylik, yaxshi kunlarda, to'ylarda, bayramlarda, tantanalarda yana ko'rishguncha, uchrashguncha deb qolaman. Hammangizni yaxshi ko'raman, salomat bo'lsin.